ayam ayamga yordam berishni o'rniga ayamga yordam beryapti shu. Muborak singlimiz ukasi onalari bilan O'zim yolg'iz bolalarimni katta qilyapman. Assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston ahli. Bugun biz Samarqandga tashrif buyurdik. Samarqand shahri markazida biz mana shu ko'rib turgan joyda bir murojaatchimiz iltimos qilib chiqdi bizga. 27 yoshli singlimiz bugun sizni va bizni yordamimizga muhtoj. Marhamat. Mana shu xonadonda bugun Muborak singlimiz ukasi, ikkita ukasi voyaga yetmagan onalari bilan yashaydi. Singlimiz xuddi sizday bizday o'z oyog'ida yurgan sog'lom qiz bo'lgan 20 yoshigacha bog'chadan, musiqadan dars bergan bolajonlarimizga mana shu musiqadan saboq berib kelgan, lekin hayotni bir sinov bilan mana shu singlimiz hozirgi kunda yotoqda. Men nima demoqchiman? Mana shu atrofda ko'rib turibsizlar. Imkoniyati borlar moliyaviy tomondan mana shu oilaga qo'ldan kelgancha yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Kimdir duosi bilan, kimdir moliyaviy tomondan yordam qilishiga ishonaman. Chunki bizni xalqimiz juda mehribon. Hozir xonadonlarga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum mehribon xalqim. Meni qizim 7 yildan buyon shunday ahvolda, yotoqda. Uni ham o'ziga yarasha orzu-havaslari bor edi. Tengdoshlari qatori bu ham yurishni xohlaydi. O'zi sevgan ishiga borishni xohlaydi. U bog'chada musiqadan bolajonlarga dars berardi. Mana shu shamollash tufayli mana shunday ahvolga kelib qoldi. Buni 7 yildan beri davlatamiz. Hozir shunga mablag'imiz yetmay qoldi. Shuning uchun shu saxovatli insonlardan bunga yordam berishlaringizni so'rab qolgan bo'lardim. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlarim, qadrdonlarim. Men 27 yoshdaman. 7 yildan buyon shu yotoqdaman. Sizlardan so'rab qolardim yordam berishlaringizni. Men shu yoshimda ayam menga qarab kelyapti. Men ularga qarashda o'rniga ular menga qarab kelyapti. Singlim, opam, ayam qarab kelyapti. Yurolmaslik juda ham og'ir. Ayniqsa 7 yil bo'lsa o'sha og'ir. Sizlardan so'rab qolardim yordam berishlaringizni. Turkiyada davosi bor ekan buni. Apparat qo'yilgan, yurishga yordam berilgan. Shunga so'rab qolardim. Meni eng katta orzum yurish hozir. Xalqimdan so'rab qolardim. Samarqandliklar, hurmatli xalqim, sizlardan ishlari chiqib so'rab qolardim. Men sizlardan yurib ketishni xohlayman. Sizlarda yurish nasib qilsin iloyim. Sizlarda saxovat kishi qo'llardan bo'lish nasib qilsin. Hammangizga rahmat. Bolalarimni yolg'iz katta qilyapman. Turmush o'rtog'im vafot etgan. Qo'ldan kelgancha shu yordam bersalaringiz, shularni xursandchiligimizga sherik bo'lsalaringiz, sizlardan shu umidimiz. Shu oyoqqa turib ketsa, boshqa meni armonim qolmagan bo'lardi. Biz bugun qo'ldan kelgancha sizlarga mana shu oila haqida to'liq video chiqarishga harakat qilamiz. Kimdan imkoniyat bo'lsa, bugun yordam qilishingiz mumkin. Azizlar, bu o'tkinchi dunyoda qiladigan faqat yaxshi amalimiz o'zimiz bilan ketadi, esdan chiqarmaydi. Bugun bizni shohona o'tkazadigan to'ylarimiz, shohona kiyim-kechaklarimiz, minib yurgan avtomashinamiz emas, bugun bizni kimgadir qilgan yaxshi amalimiz esda qoladi. Yana bir bor iltimos qilaman. Bugun mana shu oilani esdan chiqarmaydi. Qo'ldan kelgancha yordam qiling. Ehsonda bo'lgan yordam qilaman degan hammadan Alloh rozi bo'lsin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.